1997 yılda oxirgi sovet lideri Mikhail Gorbachev Pizza Hut reklamasida chiqib, dunyoni hayron qoldirdi. Bu Gorbachev. Uning siyosati haqida odamlar bahslashayotgan bir vaqtda Gorbachev nabirasi Anastasiya bilan ko'rinadi. U tufayli imkoniyatlar paydo bo'ldi. U tufayli siyosiy beqarorlik bor. U tufayli biz ozodmiz. Butkul xaos. Reklama ziddiyatli edi va Rossiyada ko'rsatilmadi. U ko'chadagi oddiy bir odam emas. U prezident. Bu noto'g'ri. U nima qilishni o'zi hal qilishga haqli. Pul ishlamoqchi bo'lsa, bu uning tanlovi. Pizzani xush ko'rmasligini aytgan Gorbachevni bu roli uchun hatto rafiqasi Raisa tanqid qilgan.